14 700 dollarga eng fulli Chery Arrizo, to'g'rimi? 6 Pro'si eng yaxshisi. Gentrani ko'tiga tepib yuboradi, lekin 14 700 dollarga narxi стоит. To'rtta yumshoq balon, 40 ming yurgan. Полоса удержания, тонировка, ruxsatnoma, 360 gradus kamera, panorama lyuk, климат-контроль двухзонный. Salonni ham qarang. BMW nima, bu nima, Chery nima, to'g'rimi? Oladi, minadi. Кожаный salon, электропакет сиденья. Hamma yo'g'i joyida. Olasan, minasan degan Chery Arrizo 6 Pro Max X, X midi nima? Xo'p. Benzinda yuribdi ekan. Holati yaxshi, hech qanaqa расход yo'q. 14 700 dollar deyilyapti. Layk bosib, obuna bo'lib qo'ying, aka, siz uchun yuribman harakat qilib. E, motori qani buni? Xo'p. Narxi 14 700 dollar, краска si toza, 40 ming yurgan, 2023. Layk bosib, obuna bo'lib qo'yasiz.